94. Bob. Tog' ostidagi ibodatxonada kimningdir yugurgan qadam tovushlari eshitilib, uch kishi to'plangan cherkovning eng ichki qismiga kirib kelayotgan qurolli gvardiyasi agenti ko'rindi. Hazrat oliylari, dedi agent xansiragancha. Edmund Kirsch, taqdimot efirga uzatilmoqda. Aravachada o'tirgan qirol va shahzoda Xulian agentga o'qrildi. Valdespino oxir xo'rsindi va o'ziga eslatdi. Hammasiga vaqt davo. Shunga qaramay, Edmund Kirsch bir necha kun avval Mansarat kutubxonasida ko'rsatgan taqdimotni hozir butun dunyo tomosha qilayotganini ko'z oldiga keltirib, yepiskopning yuragida og'riq turdi. Biz qayerdan paydo bo'lganmiz? Kirschning xudosiz ibtido da'vosi o'ta takabburona va kufrga to'yingan edi. Bu da'vo tufayli insoniyatda ilohiy idealga intilib, umr kechirish istagi so'nib, tasavvuridan yaratuvchi xudo butunlay o'chib ketishi mumkin edi. Fojiani qarangki, Kirsch shu bilan to'xtab qolmadi. Birinchi kufrona da'vo ikkinchisini yetaklab keldi. Bunisi yanada dahshatliroq bo'lib, bizni oldinda nima kutmoqda degan jumboqning yechimini taklif qiladi. Kirschning kelajak haqidagi bashoratlari shunchalik xatarli ediki, Valdespino va ham maslaklari undan kashfiyotni namoyish etmaslikni so'radi. Futurolog haq bo'lib chiqqan taqdirda ham uni dunyo bilan bo'lishish tiklab bo'lmas zarar keltirib chiqarishi aniq edi. Nafaqat dindorlar uchun, deb ko'nglidan o'tkazdi Valdespino. Balki butun insoniyat uchun zarardir. To'qson beshinchi bob. Xudoning ishtiroki shart emas. Lendonning miyasida shogirdi aytgan so'zlar g'uvullab aylanardi. Hayot fizik qonunlar asosida o'z-o'zidan paydo bo'lgan. Hayot o'z-o'zidan vujudga kelgani haqidagi tushuncha anchadan beri ilm-fan olamidagi buyuk aql egalari tomonidan nazariy jihatdan qizg'in muhokama qilinardi. Bugun esa Edmund Kirsch hayot chindan ham o'zi paydo bo'lganini isbotlovchi ishonarli dalilni o'rtaga tashladi. Shu vaqtgacha hech kim bu jarayonni qanday sodir bo'lganini ko'rsatish tugul og'zaki tushuntirishning ham uddasidan chiqmagan edi. Ekrandagi birlamchi qaylaning virtual modelida dastlabki mitti mikroorganizmlar shakllana boshladi. Tobora rivojlanayotgan modelimni kuzatarkanman, deb hikoya qildi Edmund. Uni eng katta tezlikda aylantirsam nima bo'lishiga qiziqib qoldim. Bu vaziyatda birlamchi qayla qo'l badan toshib chiqib, butun boshli hayvonot dunyosi, jumladan insoniyat yaraladimi? Undan ham oldinga yurgassam-chi? Agar yana biroz kutsam, u inson evolyutsiyasining navbatdagi bosqichini hosil qilib, oldinda bizni nima kutayotganini ko'rsatadimi? Kadr o'zgarib, monitorda Evave yonida turgan Edmund ko'rindi. Afsuski, hatto mana shu qudratli kompyuter ham bunday murakkab o'lchamli modelni boshqara olmadi. Simulyatsiyani soddalashtirish zarur edi va men insoniyat faoliyatining boshqa bir sohasidagi texnologiyalardan foydalanish yordamida masalaga yechim topdim. Menga Walt Disney yordam berdi. Monitorda eski ikki o'lchamli oq-qora multfilm kadrlari namoyon bo'ldi. Disney kompaniyasi tomonidan 1928-yil yaratilgan Willy paroxodi multfilmini Lendon darhol tanidi. Multfilmlashtirish san'ati so'nggi 90 yil davomida juda tez sur'atlarda rivojlanib, qog'ozda yugurayotgan Mickey Mouse o'rnini hozirgi zamonaviy to'liq metrajli animatsion filmlar egalladi. Ekrandagi eski multfilm yoniga zamonaviy multfilmning gipperrealistik tasvirlari qo'shildi. Multfilmlar sifatidagi bu o'sish ibtidoiy odamlar chizgan g'or suratlaridan Michelangelo'ning san'at asarlarigacha bo'lgan evolyutsiyaga o'xshaydi. Futurolog sifatida kamina tez rivojlanuvchi har qanday texnologiyaga qiziqaman. So'zda davom etdi Edmund. Xullas, puxta o'rgangach,
aniqladimki, multfilmlar sifatidagi katta sakrashni amalga oshirgan texnologiya Twinning deb ataluvchi kompyuter animatsiyasi hisoblanadi. Bunda rassom kompyuterga ikkita asosiy tasvir o'rtasida oraliq kadr yaratishni buyuradi. Natijada kompyuter bo'shliqni to'ldirib, birinchi tasvirni silliqlik bilan ikkinchisiga almashtirib beradi. Animatsion rassomlar bugungi kunda har bitta kadrni qo'lda chizgandan ko'ra bir nechta asosiy kadrni chizib qo'ya qoladi va kompyuterga bor mahorati bilan ular orasidagi bo'shliqni to'ldirish vazifasini yuklaydi. Mana shu narsa Twinning hisoblanadi. Bizning vaziyatga qiyoslasak, bu xuddi odamlar evolyutsiyasi jarayonining eng mayda bosqichini ham modellashtirib o'tirmay, faqat asosiy o'zgarishlarni tasvirlab, qolgan bo'shliqlarni to'ldirishni kompyuter ixtiyoriga topshirishga o'xshaydi, deb tushuntirdi Edmund va shodon ovozda davom etdi. Siz uchun Twinning kompyuterlashtirish qudratining yana bir namunasi bo'lib tuyulishi mumkin. Men esa birinchi marta eshitganimdayoq u kelajagimiz kaliti ekanligini angladim. Ambra savol aralash Langdonga qaradi. Edmund nima demoqchi o'zi? Langdon javob berishga ulgurmasidan monitorda yangi tasvir paydo bo'ldi. Hozir siz inson evolyutsiyasining oldindagi tasvirini ko'rib turibsiz, dedi Edmund. Bu surat eski qog'ozga chizilgan Disney multfilmlariga o'xshaydi. Ilm-fanning sharofati bilan biz bir necha asosiy kadrlar: shimpanze, avstralopitek, Homo habilis, Homo erectus va neandertal odamlarining shamoilini yaratishga muvaffaq bo'ldik. Ammo bu turlar o'rtasidagi oraliq bosqichlar hamon qorong'uligicha qolmoqda. Shundan keyin Edmund kompyuter Twinning yordamida inson evolyutsiyasidagi bo'shliqlarni to'ldirish g'oyasi haqida qisqacha so'zlab berdi. Uning tushuntirishicha, turli xalqaro genom loyihalari doirasida odam paleoeskimo, neandertal, shimpanze suyak qoldiqlaridan foydalangan holda shimpanzedan to Homo sapiensgacha bo'lgan 10 oshiq oraliq formalarning genetik tuzilishi to'liq shakllantirilgan. Men mavjud genomlardan asosiy kadr sifatida foydalanib, izoh berdi Edmund. Evaveni barcha genomlar bir chiziqqa terilgan evolyutsion model qurishga dasturlashim mumkinligini tushundim. Ishni eng oddiy xususiyatdan aqliy evolyutsiyaning bosh ko'rsatkichi bo'lmish miya o'lchamini taqqoslashdan boshladim. Ekranda diagramma hosil bo'ldi. Miya o'lchami singari asosiy parametrlar bilan bir qatorda Evave aqliy qobiliyatga ta'sir o'tkazuvchi minglab mayda, ammo ahamiyatli DNK markerlari yo'nalishini aniqlash, lug'at boyligi, uzoq muddatli xotira va fikrlash tezligining xaritasini tuzib chiqdi. Monitorda analogik diagrammalar ketma-ketligi ko'rindi. Ularning barchasida qobiliyatlarning o'sishi kuzatilardi. Shundan keyin, dedi Edmund ekranda qayta paydo bo'lib, Evave zamonlar osha sodir bo'lgan aqliy evolyutsiyaning misli ko'rilmagan simulyatsiyasini yaratdi. Nima bo'pti dersiz? Nahotki insonlar qay tarzda yer yuzida eng aqlli mavjudotga aylanganini bilish shunchalik muhim bo'lsa, mening javobim ha, juda muhim. Agar biz ma'lum diagrammani chiza olsak, kompyuter uning kelajakda qay tarzda o'zgarishini ko'rsatib bera oladi. Futurolog jilmaydi. Misol uchun men 2, 4, 6, 8 deb sanasam, siz esa 10 deb davom ettirasiz. Men Evavedan o'sha 10 qanday ko'rinishda bo'lishini taxmin qilishini so'radim. Evave insoniyatning bugungacha bo'lgan aqliy evolyutsiyasini hisoblagach, o'z-o'zidan menda savol tug'ildi. Bundan keyin nima bo'ladi? Insonlarning aqliy qobiliyati 500 yildan so'ng qay darajaga yetadi? Boshqacha aytganda, oldinda bizni nima kutmoqda? Edmundning bashoratini baholash uchun
genetika yoki kompyuter modellashtirish haqida yetarlicha bilimga ega bo'lmasa ham, Langdon uning g'oyasi dohiyona ekaniga tan berdi. Turlarning evolyutsiyasi, davom etdi Edmund. Hamisha atrof muhit bilan bog'liq bo'lgan. Shuning uchun men Evavaga ikkinchi model bugungi dunyoning muhitini yaratishni buyurdim. Hozirda madaniyat, siyosat, ilm-fan, ob-havo va texnologiya haqida barcha yangiliklarga onlayn ulanish imkoni borligi tufayli bu unchalik ham qiyin vazifa emas edi. Ko'rsatmam bo'yicha kompyuter inson miyasining kelgusi rivojlanishi uchun eng ko'p ta'sir o'tkazadigan omillar: dori-darmonlar, sog'liqni saqlash bo'yicha yangi texnologiyalar, ifloslanish, madaniy yutuqlarni alohida hisobga oldi. Shundan keyin Edmund biroz tin olib, so'ng davom etdi. Shundan keyin dasturni ishga tushirdim. Futurologning chehrasi ekran yuzini to'ldirdi. U to'g'ri kameraga qaradi. Ishga tushgan model juda kutilmagan va u to'xtab, ko'zini kameradan boshqa yoqqa olib qochdi. So'ng yana tomoshabinlarga yuzlandi va o'ta yoqimsiz natija ko'rsatdi. Ambra yurak hovuchlab, bor diqqatini Edmundning og'ziga qaratdi. Men modelni yana bir bor ishga tushirdim, davom etdi Edmund qovog'i o'yilib. Afsuski, natija o'zgarmadi. Langdon shogirdining ko'zida haqiqiy qo'rquv alomatini ko'rdi. Shundan keyin model parametrlarini qayta ishlab chiqdim. Dasturda o'zgartirish mumkin bo'lgan hamma narsani o'zgartirdim va qayta yurgizaverdim. Ammo u yana o'sha natijani ko'rsatishda davom etdi. Hoynahoy, Edmund minglab yillik yuksalishdan so'ng inson aqlida pasayish sodir bo'lishini kashf qilgan bo'lsa kerak, deb o'yladi Langdon. Bu fikrning haqiqatga yaqinligini isbotlovchi ko'rsatmalar mavjudligi shubhasiz. Bu natija meni tushkunlikka solib qo'ydi, dedi Edmund g'amgin ohangda. Men bunga umuman ishona olmadim va kompyuter yordamida uni tahlil qildim. Shunda Evave natijani sodda, tushunarli usulda ko'rsatib, aniq tasvirini chizib berdi. Ekranda yangi diagramma. 100 million yil muqaddam boshlangan hayvon evolyutsiyasi tasviri hosil bo'ldi. U kattalashib, so'ng kichraygan gorizontal pufakchalardan iborat rang-barang va murakkab polotno ko'rinishida edi. Bu pufakchalar turlar qanday qilib vujudga kelgani va ma'lum vaqt oralig'ida g'oyib bo'lganini ifodalardi. Diagrammaning chap tomoni o'sha vaqtlari kuch-qudrat cho'qqisida turgan dinozavr tomonidan ishg'ol qilingan edi. Ular aks etgan eng katta pufak 65 million yil avval dinozavrlar qirg'ini oldidan g'oyib bo'ldi. Siz hozir yer yuzidagi ustunlikka erishgan hayotiy shakllarni tomosha qilyapsiz, deb izoh berdi Edmund. Diagrammani tuzishda turlarning kattaligi, oziq zanjiridagi o'rni, boshqa turlarga munosabati hamda sayyoramizga o'tkazgan umumiy ta'siri hisobga olingan. Eng muhimi, u tarixning muayyan bir davrida yerda kim hukmronlik qilganini virtual ravishda ko'rsatib beradi. Langdon katta turlarning paydo bo'lib, rivojlanishi va yo'qolib ketishini tasvirlovchi pufakchalardan tashkil topgan diagrammani qiziqish bilan ko'zdan kechirdi. Biz Homo sapienslar miloddan 200 ming yil avval yer yuzida paydo bo'lganmiz. Boshida biz shu qadar ahamiyatsiz edikki, diagrammada hatto ko'rinmaganmiz ham. Ammo 65 yil muqaddam o'qni ixtiro qilgach, eng xavfli yirtqichga aylana boshladik hamda diagrammada o'z o'rnimizni topdik. Langdon chizmaga rasm soldi. U yerdagi miloddan oldingi 65 ming yillikni ko'rsatuvchi belgi yonida Homo sapiensni bildiruvchi kichkina moviy pufakcha paydo bo'lgandi. Pufakcha sekinlik bilan kattarib bordi. Ammo miloddan avvalgi 1000-chi yilga yetganda to'satdan qalinlashib, so'ng yuqori tezlikda kengayishda davom etdi. Diagrammaning o'ng tomoniga yetganda moviy pufakcha haddan ziyod kattarib, ekranning butun yuzini egallagandi.
Zamonaviy insonlar. Xayolidan o'tkazdi Langdon. Bugun yer yuzidagi eng ta'siri kuchli hukmron turga aylandi. Shubhasiz, tilga kirdi Edmund. Bu diagramma yakunlagan milodning 2000 yilida insonlar sayyoradagi eng muhim tur sifatida aks ettiriladi. Hech kim bizga bas kela olmaydi. U biroz to'xtadi. Lekin e'tibor bilan qarasangiz, mana bu yerda yangi pufakcha hosil bo'layotganini ko'rishingiz mumkin. Tasvir yiriklashib, diagrammada moviy pufakcha ostida shakllanayotgan mitti qora tomchi ko'rindi. Guvohi bo'lganingizdek, sahnaga yangi tur chiqmoqda. Davom etdi Edmund. Ulkan moviy pufak yonida mittigina qora nuqta xuddi bahaybat ko'k kit orqasida suzayotgan qora itbaliq singari butunlay ahamiyatsiz ko'rinardi. Tushunaman, dedi Edmund. Yangi mehmon hozircha sizga arzimasdek tuyulmoqda. Keling, endi 2000 yildan o'tib, bugungi kunga nazar tashlaylik. Diagramma uzayib, bugungi sanaga yetib kelgach, Langdonning ko'kragida titroq turdi. Qora tomchi so'nggi 20 yil ichida katta o'zgarishga uchrab, jadal shiddat bilan kattalashib, ekranning 4dan 1 qismini qoplagan kattagina pufak ko'rinishiga kirgandi. Qora pufakning hukmronligi moviy pufak Homo sapiens bilan deyarli tenglashib borayotgandi. Bu nima o'zi? Deb shivirladi Ambra xavotir aralash. Langdon javob berdi. Hayronman, balki qandaydir virusdir. U xayolidan dunyoning turli hududlarida tarqalgan parazit viruslar ro'yxatini o'tkazdi. Ularning hech biri hech kimga sezdirmay bunaqa tezlikda yoyila olmaydi. Yoki kosmosdan tushgan biror bakteriyami? Bu yangi tur ham o'zimizdan. U yerlik. Kadr ortidan Edmundning ovozi eshitildi. U jadal ko'payadi. O'z hududini doimiy ravishda kengaytiradi. Eng muhimi, u insonlardan tezroq rivojlanadi. Ekranda Edmundning o'ta jiddiy chehrasi ko'rindi. Men dasturni kelajagimizni ko'rsatishi uchun atigi bir necha yil oldinga yurgizdim. U ko'rsatgan natija mana bunday bo'ldi. Diagramma oldinga siljib, 2050 yildagi vaziyatni namoyon qildi. Undagi tasvirni ko'rib, Langdon divandan sakrab turib ketdi. U ko'zlariga ishonmasdi. Yo, parvardigor! Deb pichirladi Ambra og'zini qo'li bilan to'sib. Diagrammada shiddat bilan kattalashib borgan qora pufak 2050 yilgacha insoniyatni anglatuvchi moviy pufakni butunlay yutib yuborgani aks etgandi. Sizlarga bunday tasvirni ko'rsatganimdan juda afsusdaman. Uzrxohlik qildi Edmund. Modelni 100 martalab qayta-qayta ishga tushirganimga qaramay, bir xil natija chiqaverdi. Inson turi bugungi kungacha dunyoga hukmronlik qilib keladi. Ammo qayerdandir yangi tur paydo bo'lib, tez orada bizni yer yuzidan o'chirib tashlaydi. Qarshisidagi dahshatli tasvirga qo'rquv bilan tikilarkan, Langdon o'ziga bu shunchaki kompyuter modeli ekanini eslatishga urinardi. Bu kabi suratlar inson ongiga quruq raqamlardan ko'ra kuchliroq ta'sir qilishini u yaxshi bilardi. Edmundning diagrammasida dahshatli halokat aks etgan edi. Aftidan insoniyatning yo'q bo'lib ketishining oldini olib bo'lmas edi. Do'stlarim, dedi Edmund. Uning ovozida yerga yaqinlashayotgan ulkan asteroid haqida ogohlantirayotgandek ohang bor edi. Bizning turimiz yo'q bo'lib ketishi yoqasida turibdi. Men butun umrimni bashorat qilish uchun sarfladim. Bu vaziyatda ushbu ma'lumotni har tarafdan tahlil qilib ko'rdim. Komil ishonch bilan ayta olamanki, oradan 50 yil o'tgach, yer yuzida biz biladigan inson zotidan nom-nishon qolmaydi. Langdonni egallagan karaxtlik o'rnini endi ishonchsizlik va g'azab egalladi. Nimalar qilyapsan, Edmund? Bu o'ta mas'uliyatsizlik. Sen shunchaki kompyuter modeli qurding, xolos. Dasturingda millionlab xato bo'lishi mumkin. Odamlar senga ishonardi, seni hurmat qilardi. Sen esa ommaviy vahima yaratmoqchisan. Yana bir gap, deb qo'shimcha qildi Edmund yanada g'amginroq ohangda.
Diagrammaga e'tibor bilan qarasangiz, ilg'ashingiz mumkin. Yangi tur bizni yer yuzidan siqib chiqarmaydi. U bizni butunlay yutib yuboradi. bob. Yangi tur bizni yutib yuboradi. Yutib yuborgudek sukunat og'ushida Langdon shogirdining og'zidan chiqqan so'nggi so'zlarning ma'nosini chaqishga urinardi. Bu jumla ilmiy fantastik filmlardagi o'zga sayyoraliklarning yerni egallab olishi va odamlardan tirik inkubator sifatida foydalanishi bilan bog'liq sahnalarni yodga solardi. Tik oyoqda turgan Langdon o'girilib Ambraga qaradi. Ayol divanda g'ujanak bo'lgancha tizzalarini quchoqlab olgan, diqqat bilan ekrandagi tasvirni o'rganardi. Professor diagrammani har tomondan tahlil qilsa ham, natija baribir o'zgarmay qolaverdi. Edmundning modeliga ko'ra, kelgusi bir necha 10 yil ichida insoniyat allaqanday yangi tur tomonidan yutib yuboriladi. Eng qo'rqinchlisi bu noma'lum tur yer yuzida allaqachon paydo bo'lib, katta tezlikda ko'payib bormoqda. O'zingiz tushunasiz, dedi Edmund uzoq muddatli jimlikdan so'ng. Bu ma'lumotni ommaga namoyish etishdan avval yangi turning kimligini aniqlashim zarur edi. Shu tufayli natijani chuqur tahlil qilishga kirishdim. Son-sanoqsiz simulyatsiyadan keyin nihoyat sirli mehmon shaxsiyatining tagiga yetdim. Ekranda boshqa bir sodda diagramma namoyon bo'ldi. Maktab dasturidan olingan bu diagrammada yer yuzidagi jonli mavjudotlar iyerarxiyasi berilgan edi. Iyerarxiya shartli ravishda hayotning 6 podshohligi: hayvonlar, o'simliklar, protistlar, zubakteriyalar, arxibakteriyalar hamda zamburug'lar kabi 6 bo'limga ajratilgan edi. Gullab yashnayotgan yangi organizmning juda ko'p ko'rinishlari mavjudligini aniqlagach, davom etdi Edmund. Uni yangi tur deb hisoblab bo'lmasligini tushundim. Boshqacha aytganda, u biror sinfga qo'shish uchun juda kenglik qilardi. Sinf tugul turga ham to'g'ri kelmasdi. Edmund nigohini kameraga qaratdi. Ana shunda sayyoramizda juda katta xo'jayin vujudga kelganini angladim. U yer yuzida yangi qirollikka asos solish uchun yetarli edi. Kutilmaganda Langdon shogirdining nima demoqchiligini fahmladi. 7-chi qirollik. Langdon bu haqda yaqinda TED loyihasida ishtirok etgan yozuvchi futurolog Kevin Kelly so'zlagan nutqda eshitgandi. Fantast yozuvchilar tomonidan avvaldan bashorat qilib kelingan qirollik nihoyat dunyo yuzini ko'rgandi. Bu jonsiz mavjudotlar qirolligi edi. Bu jonsiz mavjudotlar xuddi tirik organizmlar singari davomiy rivojlanib bordi. Tobora murakkablashib, yangi muhitga moslashdi va ko'paydi. Yangi ko'rinishlarda paydo bo'ldi. Ayrimlari yashab qolsa, boshqalari yo'qolib ketdi. Darvin nazariyasiga to'la muvofiq holda bu organizmlar ko'z ilg'amas tezlikda yuksalib, butunlay yangi, ikkinchi qirollikka aylandi. O'z o'rnida hayvonot, nabotot va boshqa qirolliklar yonidan teng huquqli joy egalladi. 7-chi qirollik nomi texnika edi. Edmund faqatgina texnologiyalardan iborat yangi qirollikni tasvirlashga tushdi. U hatto mashinalar o'rtasida Darvinning kuchlilar yashab qoladi qonuni amal qilishini tushuntirib berdi. Texnologiyalar ham atrof muhitga moslashadi. Tirik qolish uchun yangi xususiyatlar kasb etadi. Agar buni uddalasa, sayyoradagi mavjud resurslarni egallash uchun tezroq ko'payish payida bo'ladi. Zamon talablariga bardosh bera olmagan texnologiyalar esa o'z-o'zidan yo'qlikka mahkum bo'laveradi. Misol uchun faks mashinasini olaylik, fikrini izohladi Edmund. U xuddi doda qushi kabi yo'qolib ketdi. iPhone esa raqobat bardoshligini saqlasagina yashab qoladi. Harf terish mashinalari va parovozlar o'zgarayotgan muhit ta'sirida halok bo'ldi. 32 tomli Britaniya ensiklopediyasi esa yangi muhit talabiga javoban rivojlanib, raqamli formatga o'tdi va yashashda davom etmoqda. Edmund so'zlarkan, Langdonning ko'z oldida bolaligida foydalangan
Kodak rusumli fotoapparati gavdalandi. O'z vaqtida fotografiya rahnamosi bo'lgan Kodak raqamli texnologiya meteoritining qulashi oqibatida tamoman qirilib ketgandi. Yarim milliard yil muqaddam, davom etdi Edmund. Sayyoramizda sodir bo'lgan Kembriy portlashida tezlikda yangi turlar dunyoga kelgan edi. Bugun biz texnika sohasidagi Kembriy portlashiga guvoh bo'lmoqdamiz. Har soatda yangidan yangi texnologiyalar vujudga kelmoqda, shiddat bilan rivojlanmoqda va har bir yangi texnologiya boshqa bir yangiroq texnologiyaning yaralishi uchun zamin vazifasini o'tamoqda. Masalan, kompyuterning ixtiro qilinishi yuzlab yangi uskunalar, smartfonlar, fazo kemalari, internet va robot jarrohlarning qurilishiga asos bo'ldi. Vaziyat shu darajaga yetdiki, ongimiz jadal ro'y berayotgan innovatsion portlashni to'liq anglashga ojizlik qilib qoldi. Eng qizig'i bu yangi texnika qirolligini o'zimiz yaratdik. Edmundning so'zi tugagach, ekranda yana o'sha insoniyatning moviy pufagini yutib yuborayotgan texnologiya, qora pufak tasviri namoyon bo'ldi. Texnologiya insonlarni o'ldiradimi? Qanchalik dahshatli jaranglamasin, Langdon uchun bu fikr haqiqatdan yiroq tuyuldi. Kelajakda Terminatorga o'xshash yovuz mashinalar odamlarni ovlab, qirib tashlashi Darwin nazariyasiga qarama-qarshi ko'rindi. Insonlar texnologiyani nazorat qiladi. Insonlarda himoya instinkti bor. Insonlar hech qachon texnologiyaning hukmronlik o'rnatishiga yo'l qo'ymaydi. Ana shu fikrlar xayolidan bir-bir o'tar ekan, Langdon bar-bir bu sohada soddaligini his qildi. Edmundning o'g'li Winston bilan muloqot qilgach, professor sun'iy intellekt zabt etgan cho'qqini ko'rdi. Winston hozircha Edmundga sadoqat bilan xizmat qilmoqda. Lekin qachongacha bunday bo'ladi? Bir kun kelib mashinalar o'z xohish istagiga ko'ra qaror chiqarishni boshlasa, nima yuz beradi? Albatta, mendan oldin ham ko'pchilik texnologiya podshohligi vujudga kelishini bashorat qilgan edi, dedi Edmund. Lekin kamina birinchi bo'lib uni modellashga va bizni qay ahvolga solishini ko'rsatishga muvaffaq bo'ldim. U 2050 yilga borib ekranni qoplab oladigan qora pufakka ishora qildi. Tan olish kerak, bir qarashda bu tasvir ko'ngilni yaxshigina xira qiladi. Edmund so'zlashdan to'xtadi. Uning ko'zlarida tanish o'ynoqi tabassum jilvalandi. Lekin diagrammaga yaqinroq qarasak-chi? Tasvir yiriklasha boshladi va ulkan pufak aslida qora emas, balki to'q qirmizi rangga kirgani ko'zga tashlandi. Guvohi bo'lganingizdek, texnologiyaning qora pufagi inson pufagini yutib yuborgach, butunlay boshqa to'q qirmizi ko'rinishga ega bo'ladi. Xuddi ikki rang bir-biri bilan aralashib ketgandek go'yo. Langdon bu xabardan na quvonishni, na qayg'urishni bilardi. Siz hozir majburiy endosimbioz deb ataluvchi o'ta kamyob evolyutsion jarayonni ko'rib turibsiz, davom etdi Edmund. Odatda evolyutsiya ikki tarmoqqa ayrilish shaklida sodir bo'ladi. Ya'ni bir tur ikkiga ajralib, ikkita yangi tur hosil bo'ladi. Ammo kamdan-kam holatda, qachonki ikki tur bir-birisiz yashay olmasa, teskari jarayon ro'y beradi. Bir tur ikkiga ajralish o'rniga ikki tur bir-biri bilan qo'shiladi. Mana shu majburiy endosimbioz hisoblanadi. Bu holat Langdonga sinkretizm jarayonini eslatdi. Sinkretizmda ham bir-biridan tamoman farq qilgan ikki din birlashib, yangi e'tiqodni shakllantirar edi. Insonlar va texnikaning birlashishiga ishonmasangiz, dedi Edmund. Atrofingizga bir qarang. Ekranda paydo bo'lgan yangi slaydda smartfon ushlagan, virtual ko'zoynak taqqan, qulog'iga Bluetooth uskunalarini o'rnatgan odamlar, qo'lidan musiqa playerini qo'ymay mashq qilayotgan sportchilar, onlayn dasturxon markazida turgan aqlli karnay, planshet o'ynatayotgan yosh bola tasvirlari birma-bir o'tdi. Bular simbioz jarayonining eng boshlang'ich bosqichidir.
tushuntirdi Edmund. Bugungi kunda biz miyamizga to'g'ridan-to'g'ri kompyuter chipini o'rnatish, tomirimizga qondagi xolesterinni yo'qotuvchi mitti nanobot kiritish, miya nazorat qiluvchi sun'iy qo'l-oyoq yasash, CRISPR singari gen injeneriyasi uskunalardan foydalanib inson genomini yaxshilash. Buning yordamida odamzodning yuksalgan variantini yaratish imkoniyatiga egamiz. Gapida davom etarkan Edmundning yuzida shodlik hamda hayajon balqidi. Ko'z o'ngimizda insoniyat tamoman boshqa qiyofaga kirmoqda. Tantanavor ohangda e'lon qildi u. Biz endi biologiya bilan texnologiyaning aralashuvi natijasida hosil bo'lgan gibrid, omiqda turga aylanmoqdamiz. Tanamizdan tashqarida yashovchi qurilmalar, smartfonlar, quloqchinlar, ko'zoynaklar, ko'plab tibbiy vositalar 50 yildan so'ng tanamiz ichiga shunday birikib ketadiki, ortiq o'zimizni Homo sapiens deb hisoblay olmaymiz. Edmundning ortida shimpanzadan boshlab zamonaviy odamda yakunlangan evolyutsion yo'lni tasvirlovchi tanish surat ko'rindi. Yana oz fursatdan so'ng xitob qildi Edmund. Biz evolyutsiya kitobining navbatdagi sahifasini ochamiz. Bugun neandertallar ibtidoiy odam hisoblanadi. Kelajakda esa Homo sapiens uning o'rnini egallaydi. O'shanda biz Homo sapiensga hozir neandertal odamga qaragandek munosabatda bo'lamiz. Kibernetika, sun'iy intellekt, krionika, molekulyar muhandislik kabi yangi texnologiyalar inson bo'lish tushunchasini abadiy o'zgartirib yuboradi. Tushunaman, orangizda Homo sapiens Xudoning sevimli bandasi ekaniga ishonuvchilar behisob, ular uchun mening yangiligim qiyomatga o'xshab tuyulsa ajabmas, lekin iltimos, menga ishoning. Kelajagimiz siz o'ylagandan ko'ra porloq va go'zaldir. Buyuk futurolog to'lib-toshib ertangi kelajak qanday bo'lishini tasvirlashga tushdi. Uning gaplarini tinglarkan Langdonning boshi aylanib ketdi. Edmund hayajon bilan ta'rifini keltirayotgan kelajakda texnologiya shunchalik arzon va hammabop bo'ladiki, unga ega bo'lish va ega bo'lmaslik o'rtasidagi chegara yuvilib ketadi. Bu kelajakda texnologiya milliardlab odamlarni ichimlik suvi, foydali mahsulotlar, toza energiya bilan ta'minlab beradi. Gen tibbiyoti tufayli saraton singari bedavo xastaliklar butunlay yo'q bo'lib ketadi. Bu kelajakda internetning butun qudrati ta'limga yo'naltirilib, dunyoning eng chekka burchaklarigacha yetib boradi. Robotlar armiyasi ko'magida zerikarli yumushlarni bajarishdan ozod bo'lgan odamlar hech kimning tasavvuriga kelmagan ilm-fan cho'qqilarini zabt etish uchun yetarlicha vaqt topadi. Eng muhimi bu kelajakda inqilobiy texnologiyalar insonlarning barcha ehtiyojlarini qondirgani tufayli moddiy resurslar ustida kurashishga, urush qilishga hojat qolmaydi. Edmundning kelajak haqidagi tasavvurini tinglarkan Langdonning qalbida ancha yillardan beri his qilmagan ajib tuyg'u bosh ko'tardi. Bu ayni damda nafaqat u, balki boshqa millionlab tomoshabinlarning yuragida uyg'ongan umid, porloq kelajakka ishonch tuyg'usi edi. Mo'jizalar asri yaqinlashar ekan, faqat bir narsa meni xafa qiladi, dedi Edmund kutilmagan titroq ovozda. Taassufki, yorqin kelajakni ko'rish menga nasib qilmaydi. Bu haqda hatto eng yaqin do'stlarim ham bexabar. Ancha oldin bedavo kasallikka chalindim. Uzoq umr kechirish haqidagi rejalarim amalga oshmaydigan ko'rinadi. U mahzun jilmaydi. Siz ushbu taqdimotni ko'rib turgan vaqtga kelib, umrimning atigi bir necha hafta yoki sanoqli kunlar qolgan bo'ladi. Do'stlarim, qadrdonlarim, iltimos qilaman, shuni doim yodda tuting. Bu oqshom sizlarga murojaat qilish hayotimdagi eng ulkan sharaf va iftixor bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu vaqtga kelib Abraham o'rnidan turgandi. Langdon ikkisi yuragini o'rtagan alam va istirob ila dunyo bilan xayrlashayotgan aziz do'stining ekrandagi chehrasini sassiz kuzatardi. Hozir biz tarixdagi eng g'alati pallani boshdan kechirmoqdamiz, davom etdi Edmund.
Ko'pchilikka dunyoning oyog'i osmondan bo'lib ketgandek tuyulayotgan bo'lsa ham ajab emas. Nima ham derdim? Shubha o'zgarishning doimgi yo'ldoshi bo'lgan. Hamma yangi narsaga boshlanishida ikkilanish va qo'rquv hamrohlik qilgan. O'tinib so'rayman, ishoning. Insondagi yaratuvchanlik va muhabbat birlashganda zulmatni nurafshon aylaguvchi qudratga aylanadi. Langdon o'g'irlab Ambraga qaradi. Ayolning ko'zidan oqqan yosh yonoqlarini yuvardi. Professor ehtiyotkorlik bilan uni yelkasidan quchdi. Edmundning so'nggi so'zlari vasiyatdek yangrardi. Yaqin kelajakda, dedi Edmund, biz tasavvurimizga sig'maydigan qudrat sohibi bo'lamiz. Ushalmas orzularni ham amalga oshirish imkoniyatini qo'lga kiritamiz. O'shanda umid qilamanki, Uinston Cherchill aytgan dono so'zlarni unutmaysiz. Buyuklikning bahosi mas'uliyatdir. Bu jumlalar Langdonning qalbida aks sado berdi. U ko'pincha insoniyat o'zi yaratayotgan ixtirolardan oqillik bilan foydalanishiga shubha bilan qarardi. Men ateistman, davom etdi Edmund. Xayrlashishdan avval yaqinda o'zim yozgan duoni o'qishga ijozat berishingizni so'rayman. Edmund duo yozganmi? Men uni kelajak uchun duo deb atadim. Edmund ko'zlarini yumdi va ohista so'zlay boshladi. Uning ovozida chin e'tiqod mujassam edi. Bizning falsafamiz yaratgan texnologiyalarimiz bilan hamohanglikda yashasin. Mehrimiz qudratimizga hamroh bo'lsin. Qo'rquv emas, muhabbat bizni harakatlantiruvchi kuchga aylansin. Edmund ko'zlarini ochdi. Alvido, do'stlarim. Sizdan minnatdorman. Xudo madadkor bo'lsin. Shunday deb u kameraga bir lahza tik qarab turdi. So'ngra uning chehrasi okean to'lqinlari orasiga g'oyib bo'ldi. Bo'm-bo'sh ekranga qararkan, Langdon ich-ichidan qadrdon do'stidan g'ururlanib ketdi. Yonida turgan Abraham xuddi shunday hissiyotlarni boshdan kechirayotganga o'xshardi. Professor ko'z o'ngida Edmundning taqdimotini tomosha qilgan dunyodagi millionlab odamlar gavdalandi. Qanchalik g'alati bo'lmasin, uning xayolidan bir fikr o'tdi. Fojiali o'limiga qaramay, shogirdining so'nggi kuni xuddi shunday sharaf bilan yakunlanishida mantiq bordek edi.